Assalomu alaykum, yurtdoshlar, assalomu alaykum, obunachilarimiz. Xiva Jaloltasak gilamlarida yana bir chiroyli gilamimizni обзор etamiz. Zal joylari qo'shilib tushadi. Toza moda, yangi dizayn, yevro stil, ajoyib bir klassika рисунка bo'ladi bu. Narxlarini o'ta arzon narxlarda qo'yib berdik. Sifatini 100% garantiyali Samarqand sak gilamlari bo'ladi. 2026 yil рисунка lari eng ходовой gullar bo'ladi. Yuvib siqib ishlatilaveradi, hech yetmaydi, ranglari o'chib qolmaydi, bosliq ham qolmaydi. Katta katta размер lari bor. 4 metr, 6 metr, 7 metr bo'ylari ketaveradi. Eni 5 metr adon. Hozir yana 3,5 5 degan размер imiz bir qancha aynida do'shiydi. Оптом narxlarda Xiva Jaloltasak gilamlarida sifatli gilamlarni xarid qilaverasizlar kelib. O'ta chiroyli vajlarimiz bor yana. Любой joyingizga, любой uyingizni xo'shayatib ochib beradigan g'oli yana bor, keldi toza рисунка larimiz. Murojaat qilaverasizlar 91 437 75 54 telefonlarimiz. Magazinimiz Xivada joylashgan. Оптом narxlarda sifatli gilamlarni xarid qilaverasizlar. Kelaveringlar оптом bahoda.